Ma'lumki, yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularni ma'naviyatli va tanlagan kasbiga sadoqatli qilib o'stirish yurtimizning ertangi istiqbolini belgilab beradi. Shu bois so'nggi yillarda prezidentimiz tashabbuslari bilan yosh avlodni tarbiyalashda ustoz-shogird an'anasiga amal qilish, ustozlarni ulug'lash, ularning orttirgan tajribalaridan unumli foydalanish masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ichki ishlar organlari tizimida amalga oshirilayotgan ishlarni sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarish, har bir xodim ongiga vatanga muhabbat, kasbga sadoqat g'oyalarini singdirish, xodimlarni har jihatdan ma'naviyatli va barkamol inson sifatida tarbiyalash bugun eng ustuvor maqsadga aylangan. Prezidentimizning ichki ishlar organlarini xalqchil va professional tuzilmaga aylantirish, aholi bilan yaqin hamkorlikda ishlashga yo'naltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga muvofiq ichki ishlar organlarida faxriylar bilan hamkorlikda ishlash tizimini takomillashtirish va ularning hayotiy tajribasidan samarali foydalanish yo'lga qo'yilmoqda. Shu maqsadda Ma'naviyat oyligi doirasida viloyat ichki ishlar boshqarmasi ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmati tomonidan uch avlod uchrashuvi tashkil etildi. Tadbirda boshqarma boshlig'i o'rinbosari polkovnik Dilmurod Xo'jaqulov, faxriylar kengashi raisi va uning a'zolari so'zga chiqib, yosh xodimlarni ustozlar nasihatiga quloq tutishga, vatanga muhabbatli va kasbga sadoqatli bo'lishga chorladilar. Sir emas, azal-azaldan xalqimiz o'zidan katta insonlarning nasihatlarini olishga, ularning hayotiy tajribalaridan samarali foydalanishga o'rgangan. Mazkur uchrashuvda ham tajribali faxriy ustozlar halol mehnatgina insonni elda aziz va mukarram qilishi, yuksak martabalarga olib borishni otalarcha mehr bilan tushuntirishdi. Tadbir davomida yosh xodimlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga soha faxriylaridan javob oldilar. Ma'naviyat oyligi doirasidagi bu kabi tadbirlar davom etmoqda.